Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun quvonchli kun, 30 yilligimiz maktabni bitirganimizni. Xudo xohlasa, maktabga. O'g'lim, menga o'xshaysan lekin sen. Qara, otangga boqma, iymoning saqla. Va u kishining otalari Hoshimov Shokirjonni Mana bugun hammani ko'zida yosh, ajralishar bir-biridan ham sinfdosh. Maktab binosi ham turar ko'z yoshlarga berolmay bardosh. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma. Parvozga shaylanlar bugun do'stlarim, oq yo'l bo'lar mening aziz ustozim. Ko'zlarim kuladi, ko'ngil yig'laydi. Tillarimiz xayr deb, dil ketma deydi. O'g'illiklarni ularning ko'zlaridan, yurish turishidan bugungi davraga o'zgacha fayz bag'ishlab, barchani o'zlariga rom etishdi. Marhamat, aziz bitiruvchilar. Aziz ustozlar, assalomu alaykum o'quvchilar, assalomu alaykum qadrdon sinfdoshlarimiz. Mana bugun shunaqangi bir hayajonli daqiqalarga bizlar shu maktabimizga, bizlar uchun qadrdon bo'lgan, bizlar uchun hamma narsadan ustun desak ham arziydigan qadrdon maskanimiz, bilim o'chog'imizga kelish nasib qilgan ekan. Biz bundan judayam xursandmiz. Shu fursatdan foydalanib, biz hammaga bir hayajon ulashish maqsadida bizlar haqiqiy rostmonasiga bolalikka qaytishni bizlar bugun chin dildan xohladik va shu narsaga erishdik. Mana bugun bitirayotgan o'quvchilarga omad tilaymiz. Hammalaringizni hayot ostonalaringiz judayam farovon bo'lsin. Hech qachon qoqilmanglar. Hayotda hammalaring o'z o'rnilaringni topinglar deb tilak bildiramiz. Bizlar ham yosh bola bo'lmadik. Salkam 50ni urib qo'ydik. Lekin hali ham ko'nglimiz o'sha yosh bolalardekmiz. Mana shu maktabga kirib kelishimizni o'zi bizga judayam hayajonli bo'ldi. Judayam nima deydi, bizlar uchun bu ostona har kuni kelolmaydigan joy. Bir sabab bilan mana 30 yilligimiz sabab bilan keldik. Shu fursatdan foydalanib hammaga, tashkilotchilarga ham rahmat deb qolamiz. Shu maktab uchun boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Ustozlarga rahmat. Mana shu maktabdan chiqib ketdik. Mana shu maktabdan bilim oldik. Hammamiz hayotda o'z o'rnimizni topdik. Xudoga shukr, mana shu maktabimiz bilan faxrlanamiz. Hozir mana do'stim Qilichov gapiradi, keyin ruxsat bersalaringiz yana bir yoshlikni eslab 5 ta o'g'il bolani chaqiramiz. Qani galstuk taqish esimizdan chiqmabdimikan? Haqiqiy bugun bolalikka qaytamiz. Ruxsat bersalaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustozlar. To'g'risini aytganda juda ham hayajonlanib ketyapman. Shu maktabdan hayotga chiqqanmiz. Bu maktab bizni yuragimizda qolib ketgan. Avvalambor ustozlarga mingdan ming rahmat. Hayotda o'zimizni o'rnimizni topib ketishda birinchi sababchi ular. Bitirayotganlarga omad tilaymiz. Maktabda hali o'qiydiganlarga ustozlarini hurmat qilishlarini, yaxshi bilim olishlarini so'rab qolamiz. Yana bir bor tashakkur, hammanglarga rahmat. Ana shu bir parcha qizil material biz uchun, bizni davrimizda juda ham bir qadrli bo'lgan. Shu galstuk bo'lmasa bizlar kirolmas edik. Lineykalarda bizlarni chiqarib sharmanda ham qilishgan, qolib ketgan bo'lganda o'g'il bolalarimizniki g'ijim yirtilgan bo'lsa ham taqqanmiz. Shu bir parcha material bizlarning qalbimizda qolgan. Mana bizlarning o'g'il bolalarimiz qani bugun galstuk taqish esidan chiqib ketmabdimi, ko'ramiz. Bolalarimiz bor ekan, chunki bular o'zi ikkichi edi. Mana ikkichi bolalarimiz hali ham galstuk taqishni bilmaydi, lekin faxrlanamiz biz. Bu sinfdoshlarimiz bilan faxrlanamiz. Sinfimizda kirdik, biz uchun qadrli bo'lgan sinf, lekin mana shu partalarga biz vaqtida siqqan ekanmiz. Hozir biz uchun bu kichkinagina parta, lekin shu partalarda o'tirganmiz. Ulg'ayganligimizni hozir his qildim. Hali ham yoshsiz. Hali ham yoshsiz. Hali ham bitiruvchisiz. Dahshat syomkachi ekanmanmi? Endi boshqa yaxshiroq qo'shiq o'yna, hali chiqib narsa.